1xBet yutqizib qo'ydim, o'shanga ancha muncha qarzga kirib ketgandim. Onam bilan tillarni olib kelgandim sotishga. Nimamni ko'rishi nechi pul ketadi o'zi? 585 ekan, o'rtoq, 760 mingdan olamiz. Tinchlikmi, o'rtoq, nima bo'lyapti o'zi? Shu siyog'ini 1xBet yutqizib qo'ydim, o'shanga ancha muncha qarzga kirib ketgandim. Onam bilan tillarni olib kelgandim sotishga, o'shanga olib qol, og'ayni. Yig'ishtir, o'rtoq, bunaqa ishlarni. Keyin endi o'ziga qaytarib berdim. Gapni ko'paytirmay olib qolaver, sanda nima ketdi? Mana buni olginda, o'rtoq, bunaqa ishlarni yig'ishtirgin. Biza har doim tillayotganimizda mana bunaqa qog'ozimiz bor. Bu yerda прям o'g'irlanmagan, o'ziniki buyum, залог da turmagan bo'yicha hujjat. Biza документальный ishimiz shu hujjatni klientga berib, o'qitirib, полный to'ldirib olamiz. Bizada hech qachon o'g'irlangan narsa olinmaydi. Hamma kelgan klientlardan mana shunaqa to'ldirib olamiz. Скупка Золото Uz har doim siz bilan.